بسم الله الرحمن الرحيم. Qur'onim, Qur'onim, indirmishdir Rahmonim. Qachon uni o'qisam, yashnar dilu imonim. Unda bordir halovat, har so'zida tarovat. Har dam qilsam tilovat, uyg'ongaydur vijdonim. Qalbim uchun rahmat ul, aqlimga ham quvvat ul, ummat uchun ne'mat ul, dasturim ham onim. Buni Jibril keltirmish, Mustafoga so'zlarmish. Sen Rasulam haq aytmish, qabul etmish farmonim. Nabiy qabul ayladi, xalqni haqqa chorladi, muloyimlik ayladi. Qo'lda mash'al Qur'onim, bu Robbimning kalomi. Kim yod olsa tamoyil, hosil bo'lgaydur koni. Shudur ahdu paymoni. Qur'onim, Qur'onim, indirmishdir Rahmonim. Qachon uni o'qisam, yashnar dilu imonim. Odam o'g'li, o'zing uchun ikki jahon dorul omon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Tirik joning nafas olgan har bir zamon baxtli zamon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qur'on o'qi, ammo buyuk ixlos bilan, irfon bilan, tafsir bilan, ustoz bilan, amal qilib chin dil bilan, ihsos bilan. Olam bo'ston bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qur'on nurdur, zamiringni yoritgaydur, rahmat, shifo, dardlaringni aritgaydur. Robbim Alloh o'zin go'zal tanitgaydur. Umrim irfon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Ikki risolat titroqlari Qur'on edi, sahobalar tutmoqlari Qur'on edi, Rasululloh axloqlari Qur'on edi. Xulqim Qur'on bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Halol, harom, haq va botil unda ayon, va'da vaid xabarlardur yaxshi yomon. Ikki jahon farqin ravon aylar bayon. Qalbim furqon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qiyomat kun jonlar qattiq titraganda, iymonsizlar najot topmay qaqshaganda, iymon ahli qo'rg'on ichra yashaganda, tehram Qur'on bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Ey olamga ko'ngli ochiq manzurlarim, dardu g'ami rahmatlarga arzirlarim. Dunyom obod ham oxirat manzillarim. Ruhi rayyon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Kimki Qur'on o'quvchidir, azob bo'lmas. Kimki Qur'on o'quvchidir, azob bo'lmas. Qur'on o'rgatganga hisob bo'lmas. Ma'no bilan zotga parda hijob bo'lmas. Vasli ayon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. O'tdi necha haq kalomni xurlaganlar, Qur'on istab oh ko'kka urlaganlar. Ey siz mudhish zulmlarni ko'rmaganlar, yurtim omon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Qur'on hikmat, haqning fazlu otasidur. Ka'ba bunyod etgan halil duosidur. To qiyomat haq rasulin nidosidur. Iymon omon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Shoir 5 kun bu dunyoning zahmati bor. Robbim Alloh shafoatgoh Ahmati bor. Baski haqning g'azabi ham rahmati bor. Ma'vom rizvon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Ma'vom rizvon bo'lsin desang, Qur'on o'qi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi.